Agar har kuni adolatsizliklar faqat sizni hayotingizda bo'layotgandek tuyulayotgan bo'lsa, bu videoni albatta ko'ring. Yana shu ovqatmi deysiz, a? Lekin kechqurun uxlayotganida, och holatida uxlaganidan ertalab uyg'onadimi, yo'qmi bilmay uxlayotganlar qancha. Shu ish jonimga tegdi deysiz. Ishoning, odamlar qayerda, qanday holatda ishlayotganligini tasavvur ham qila olmaysiz. Divanim jonimga tegib ketdi, belimni og'ritib yordi deysiz. Agar mana shu eski divaningizni bersangiz, olib borib joylashtirish uchun uyi yo'qlar qanchaligini bilasizmi? Yangi uy olaman. Bu uyim eskirdi, uslubi eskirdi deysiz. Eskisini ko'rmayotganlar qancha. Suvni ta'mi sal g'alatiroqmi deysiz? Ishoning, siz bilan biz hali g'alati suvni ichib ko'rganimiz yo'q. Yana ertalab bo'ldimi, turish kerakmi deysiz. Uxlayman deysiz. Tura olmay, uyg'ona olmay yotganlar qancha. Raqamlarga e'tibor bering. Bu real vaqt rejimida hozir tug'ilayotganlar va o'layotganlar soni keltirilgan. Vafot etayotganlar orasida hozircha siz yo'qsiz. Shuning uchun xursand bo'ling. Bu videoni ko'rib, albatta kommentariyada shukr so'zini yozib keting. Va yaqinlaringizga bu videoni ular ham shukr qilishlari uchun yuborib qo'ying.